kaliy kationi bor va alyuminiy kationi bor anionlar esa ikkita sulfat va nitrat demak anionlarni moyli berilgan bizga. anionlarni umumiy moyli 0.03 mol demak 0.03 mol Kationlarning umumiy moyli berilmagan lekin ammoniy va kaliyning moli berilgan so 0.05. ammoniy va kaliy ikkalasi mana bu ikkalasi demak nol butun nol besh endi nol butun sakson bir gramm aалюминий berilgan alyuminiyni nol butun sakson bir grammini bo'lamiz yigirma yetti gramm taqsim molga yigirma yetti gramm taqsim mol bu aлюминийni bir molini massasi moylar massasi demak bu yerdan chiqadi nol butun nol uch alyюminий alyuminiy nol butun nol uch umumiy demak mol bu yerda nol butun nol sakkiz bo'ldi endi bu mollar bizaga hozir mol juda ham qiziq emas bizarga gram ekvivalent ya'ni valent validlik bilan kelib chiqadigan ekvivalent qiziqroq chunki moddalar bir biri bilan birikkanda ekvivalentlariga mos ravishda birikadi mana bu umumiy katyonlarni ekvivalenti anyonlarni ekvivalentiga teng bo'lishi kerak ekvivalent birikkan bo'lishi kerak bir biriga demak 0,03 mol alyuminiy 0,09 butun ekvivalent bo'ladi 0,09 butun gram ekvivalent bo'ladi chunki 3 ga ko'paytirish kerak alyuminiy 3 valentli alyumini 3 valentli demak 0,05 mol ammoniy va kaliy 0,05 butun ekvivalent bo'ladi chunki bularni valentligi 1. Mol, 1 moylli 1 gramm ekvivalent bo'ladi umumiy demak 0,14 bo'ldi bu ikkalasi 0,14 bo'ldi bu degani Uh, ushbu sulfat va nitrat aralashmasi ham nol o'n ekvivalent bo'lishi kerak ha do'stlar hozir men bon, boshda masalani ozgina noto'g'ri tushungan ekanman bu yerda 0.03 butun nol uch yig'indisi emas nol butun faqat sulfatni o'ziga tegishli ekan buni masalan ruschasini o'qiganimda juda ham yaxshi tushunib oldim chunki 0.03 mol sulfat i vergul va yana nitrat ioni bor deb aytilgan bu yerda bu masalada esa aytilyapti 0.03 mol sulfat hamda nitrat ioni mavjud deb aytilyapti sulfat hamda nitrat deganda ikkalasini yig'indisini tushundim bilmadim balkim sulfat va undan tashqari nitrat deb aytish kerak edi manimcha o'zbekcha variantida shunda to'g'riroq bo'lardi Xo'p, demak k nitrat bor qanchadir endi sulfatni biz bilamiz 2 asoslilikligini va bundan nol

nol butun nol sakkizga bu yerdan demak to'rtu to'qson olti gramm chiqadi to'rtu to'qson olti gramm bu a variant